Azizlar, manzaraga e'tibor berib qo'yamiz. Azizlar, mana Namangan viloyat, Namangan shahar, Bobur bog'imizdan gullar bayramiga уже harakatlar boshlandi, xudo xohlasa. Ko'rib turganingizdek, azizlarim, bitta bitta laykalarni urib, поддержка da bo'lamiz, azizlar. Mana manzaraga e'tibor berib qo'yasizlar, azizlar. Har xil gullar, mana rang barang gullar. Azizlarim, просто bu yerdan sizlarga men havoni yetkazib berolmayman, xolos. Havoni yetkazishni iloji yo'q, lekin manzaraga e'tibor berib, bitta bitta laykalarni tarsillatib, obuna bo'lib, подписаться tugmachalarni bosib qo'yishlarini so'rab qolaman, azizlarim. Mana manzara, ko'rib turganingizdek, asal manzara.